Yurtimizda hamisha o'zaro mehr, oqibat, saxovat, muruvvatlikni keng targ'ib etish, azaliy qadriyatlarimizni e'zozlash kabi xalqimizga xos ezgu fazilatlar ulug'lanib kelingan. Ehtiyojmand kishilarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, oila va mahallalarda mehr, oqibat muhitini mustahkamlanishi, yoshi ulug' insonlarga g'amxo'rlik ko'rsatilishiga alohida e'tibor qaratilgan. Bugungi kunda ham bu kabi ezgu ishlar davom etmoqda. Bu borada Liqala tumanida ham tizim ishlar tashkil qilinmoqda. Chunki odamlarga mehr oqibat ko'rsatish, bir og'iz shirin so'z bilan bo'lsa-da dalda bo'lish, ularni hushyorlikka chaqirish bugun har qachongidan ham muhim. Kuni kecha Liqala tumani 4-sektor hududi Bo'ston shahridagi mahalla fuqarolar yig'inlarida istiqomat qiluvchi ayollar daftari ro'yxatiga kiritilgan ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bor, boquvchisini yo'qotgan va tibbiy xizmatga muhtoj xotin-qizlarni holidan xabar olish maqsadida sektor rahbari Liqala tumani davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i O'tkir Durdiyev tashabbusi bilan tadbirkorlik faoliyatini olib borayotgan fuqarolarni jalb qilgan holda homiylik hisobidan yordamlar ko'rsatildi. 4-sektor ham homiylar sabab shu sog'liqni sabab ikkilon dardamonlarni olib keldigina. Dar haqiqat ma'naviy va moddiy yordamga muhtoj insonlarga yordam berishning savobi katta, deydi dono xalqimiz. Ayollar daftaridagi 7-chi toifada ro'yxatda turuvchi tibbiy yordamga muhtoj bo'lgan xotin-qizlarga zarur bo'lgan dori-darmonlar topshirilar ekan, tashkilot xodimlari ularning taklif va muammolarini ham o'rganishdi va huquqiy tushuntirish berishdi. Sog'ligi uchun zarur bo'lgan dori-darmonlar bilan ham batafsil tanishtirib, agarda bu dorilar endilikda to'g'ri kelmasa, o'rniga boshqa turdagi dori-darmonlarga o'zgartirib berilishi va sog'liklarini tiklashda boshqa turdagi muolajalar zarur bo'lsa, unga ham yordam berilishi aytib o'tildi. Bu ham albatta xalqimizga xos mehr-muruvvat va hurmat kabi tuyg'ularning yana bir ko'rinishidir. Zero savob ishni har kim har kuni qilmoq lozim. Boshqa dori deb ne qilsa, almashtirib ham beradi. Shu dorilarni o'zida. O'zingizga kerak dori almashtir. Raddom yoqda Nurnazar degan apteka. Agar yana qo'shimchasi bo'lsam, yordam qilib beraman dedi u.